Isroil aka. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Bor. Juda ham xursandman sizni ko'rib turganimdan. Iftorlikdan keyin kirdingiz jonli efirga. Albatta. Demak, ro'za tutyapsiz hozir? Inshaalloh, alhamdulillah. To'g'rimi? To'g'ri. Isroil aka, birinchi o'rinda savollarni berishdan oldin juda ham ko'p savollar kelgan sizga. Ko'rgan bo'lsangiz, o'zimiz profilimizda ham qo'ygandik, to'g'rimi? Savollarni yig'ib olganmiz tomoshabinlardan. Va mana shu Buka Boxing sahifasida ham suratingizni ostiga qoldirishgan savollar juda ham ko'p va qiziqlari bor. Va tushuntirib o'tish lozim, bu jonli efirni Buka Boxing kompaniyasi aynan siz tomoshabinlarni savollarini berib, Isroil Madrimovni o'zidan olish uchun, shu imkon berish uchun tashkil qilyapti. Endi Isroil akani eshitamiz, Isroil aka. Mayli. Sizdan kutgansiz, to'g'rimi bu efirni? Chunki muxlislar bilan gaplashish baribir maroqli, chunki ularni ham qiziqtirgan savollar bor. O'shanga biz ham iloji boricha javob berib, o'sha savollarini xudo xolasa javob berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa shu sviyaz yaxshi bo'lib tursa, hammasi inshaalloh yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa sviyaz yaxshi bo'ladi. Isroil aka o'zi televideniyada ko'p suhbatlashganmiz siz bilan, lekin u yerda hamma savollarni ham bera olmaymiz, chunki baribir o'zini kriteriyalar bor, to'g'rimi? Bu esa internet, Instagram, bu yerda har qanday savollarni berishimiz mumkin. Siz ham xafa bo'lmaysiz agar bir sal no'rinmi yoki noqulay savol bo'lsa, to'g'rimi? Bemalol, nimaga? Xudo xolasa qo'rqmaymiz, chunki muxlislarni albatta hurmat qilgan holatda har bitta savoliga javob berishga harakat qilamiz. Endi albatta o'sha ringda shunaqa chempionlardan qo'rqmagan inson endi muxlislarning savollaridan ham qo'rqmaydi. Va avvalambor shu hozir mana Ramazon oyida mashg'ulotlaringiz qanday ketyapti? Hozir nimalar bilan bandsiz? Shu haqida aytsangiz va ro'za tutayotgan sportchilarga qiyin emasmi mashqlarni olib borish? Avvalambor hammani shu ro'za Ramazon bilan muborakbod etib qolamiz. Hozir hammamiz mana sportchilar, umuman har bitta musulmon inson ro'za tutyapti. Albatta biz shu ro'zaga qaramasdan biz sport formamizni ushlab turishimiz kerak. Buning uchun biz har kun iloji boricha bir mahal yoki ikki mahal mashg'ulot olib boryapmiz. Bunda o'sha ertalab saharlikdan keyin yaxshilab o'zimizni dam olgan holatda va kechga yaqin, iftorga yaqin o'sha mashg'ulot jarayonlarini o'tkazamiz. Albatta shunda vaqt ham o'tadi va mashg'ulotdan keyin iftorlik vaqti kelib qoladi. O'sha uchun o'shanda qiyin bo'lmaydi va albatta o'z sport formamizni ham saqlab qolamiz o'shanda. Shuning uchun har bitta endi o'zini nimasi bor, har bitta sportchi rejimi deydi, o'zini o'sha vaqti bor, lekin biz iloji boricha iftorga yaqin mashg'ulot qilamiz. Lekin bilasizmi, Isroil aka, sizga osonroq bo'lishi kerak, chunki siz sportchisiz, siz ko'p shunaqa vazn tashlash jarayonlaridan o'tasiz. U yerda ham xuddi shunday ovqat yeyish mumkin emas, to'g'rimi? O'rgangansiz bu narsaga, shuning uchun sizga qiyin emas deb o'ylayman. Endi qiyinchiligi ham bo'ladi, lekin bu safar Allohning bir rahmati deymizmi, bir issiq ham bo'lgani yo'q, havo ham juda ochiq, bir salqin havo bo'ldi. Shuning uchun hech qanaqa ro'za tutganimiz ham bilinayotgani yo'q. Mashg'ulot jarayonida ham chanqash yoki och qolish degan narsalar umuman sezilmayapti. Menimcha hammada shunaqa bo'layotgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Endi chin ko'ngildan menimcha tutganligi shunaqa bo'ladi. O'z aslida va Isroil aka, birinchi savolim bu yaqinda shov-shuvga aylangan yangilik, bu siz o'sha raqibingizga vizit tashladingiz, to'g'rimi? Jeyson Rosarioga, demak, chaqiruv tashladingiz. Javob keldimi? Hozircha javob kelgani yo'q, chunki albatta bilasiz, har bitta chempion nima deydi, o'zidan keyingi o'sha bo'ladigan raqiblarni o'rganib chiqadi va o'ziga qulayini tanlaydi. Albatta u qiyinini tanlamaydi chempion. O'sha uchun biz ham hozirda kutyapmiz. Endi agar rozilik bildiradigan bo'lsa, inshaalloh harakat qilib hamma muxlislarimizni xursand qilishga harakat qilamiz. Albatta chempionlarda bu holat javob berish, bermaslik, o'sha rozilik berish, bermaslik.
Demak, siz shunday harakat qilingki, shunday narsa aytingki, u o'zi xohlasin siz bilan jang qilishni, to'g'rimi, Isroil aka? Albatta, Yoki siz shu kamtarlikni hozirda klubimiz shu borasida ishlar olib borilyapti va bunga assotsiatsiyalar ham albatta moyillik bildiryapti. Yaxshi jang bo'ladi degan nima deydi, o'sha fikrlar bildirilyapti va ajab emas, xudo xohlasa janglar bo'lib qoladigan bo'lsa. Faqat endi xalqimizdan, muxlislarimizdan duo qilib turishsa, inshaalloh bo'ldi. Bilamiz, endi siz aynan Isroil aka, siz shu kamtar sportchilardan birisiz. Siz hurmat bilan muloqot qilasiz har bir shu hamkasbingiz bilan. Shu chaqiruv tashlaganda ham siz uni haqoratlamadingiz, shunchaki chaqirdingiz jangga. Va o'ylaymanki, o'zbekistonlik bokschilarning orasida yaxshi bir trash-toker yo'q. To'g'rimi? Chunki bilmadim, men ko'rmaganman bizlarni o'zimizni bokschilarimiz kimlardir haqoratomuz gaplashganini o'sha raqiblar bilan. Nima uchun bu til bilmagan sababni, ingliz tilini yaxshi yoki shunchaki o'zingiz shuni xohlamaysizmi? Endi bizni o'zbek sportchilarida o'ylayman unaqa xarakter deydimi, o'sha nimalik yo'q. O'zini manman tutib yoki o'zini ko'rsatish, hamma narsani o'sha ringda hal qilinadi. Undan oldin men o'ylayman gapirish yo boshqa qilish bu nima sportchini nimasiga to'g'ri kelmasa kerak deb o'ylayman. Chunki har xil sportchi bor. Lekin biz bokschilar iloji boricha erkakchasiga aytganda shu erkakcha aytib jangga chaqirib shu ringda hal qilib olamiz. Qolgani endi nima deydi, shu jangda hal bo'ladi. Jangdan oldin ham bildirilgan maqtash yo boshqa qilish bilan nima deydi, ringda yutqizib qo'ysak bu sportchini uyatga qo'yadi-yu, o'shanga biz unga nima deydi, ma'qullanmaymiz u narsani. Agar masalan mana siz chiqdingiz shu vazn o'lchash jarayonida, shu ko'z urishtirish jarayonida siz chiqdingiz va sizni haqoratladi, nafaqat sizni, balki sizga yaqin insonlarni ham haqoratladi, aytaylik, shu chempion, to'g'rimi? Siz nima qilasiz? Siz qarab turasizmi, men ringda javob beraman deb, yoki bilmadim, nima harakat qilgan bo'lardingiz? Shu narsa bilan agar yuz kelsa, chunki sizni darajangiz oshib boryapti va oldinda sizni juda ham katta janglar kutyapti va shunday raqib tushishi mumkinki, u bilmadim, sizni qanaqadir ruhan sindirishga harakat qilishi mumkin. Sizdan men shu narsani chiqishini tasavvur ham qila olmayman. Qanaqa qilib ularga shunaqa javob berishingiz mumkin deb. Hozircha bu holatgani yo'q-u. Bu ham baribir ruhan hujum bo'ladi desak ham bo'ladi. Agar bunaqa bo'lsa, shu paytda ham endi iloji boricha harakat qilaman, lekin baribir yaqinlarga va shu baribir ota-onadan bir yomon gaplar chiqadigan bo'lsa ota-onani haqida, endi bu narsada menimcha albatta inson ushlab turishi qiyin deb bilamiz, chunki erkak kishi ayniqsa o'zbekistonlik bokschi o'zini albatta shuning uchun ham endi u holat birinchi navbatda qaytarilmaslikka umid qilamiz. Shu iloji boricha ringga, hamma narsa ringda, shu paytda ham iloji boricha o'zimizni bosishga harakat qilamiz, chunki shu ringdagi chiroyli g'alaba hammasiga javob bo'ladi deb o'ylayman. Bu albatta. Misolni Habib Nurmagomedov va Konordan bilsak bo'ladi. Albatta. Siz juda ham hurmat qilasiz, bilamiz, Habib Nurmagomedovni va otasi bilan bo'lgan voqealarni eshitgan bo'lsangiz kerak. Hozirda hammamiz duo qilib turibmiz, xudo xolasa yaxshi bo'lib va o'sha oila a'zolarining yaqin oila bag'riga qaytishini inshaalloh duolaymiz. Albatta. Va MMA ga yaqinlashdik ozgina. Sezdingiz, Isroil aka? Va shunday savollar bo'ldiki, o'zimga shaxsan keldi. Bilasizmi, Isroil Madrimov va MMA yoki UFC degan so'z ko'p uchraydigan bo'lib qoldi bir-biri bilan, nimagadir. Siz bilasiz, nimaga? Ko'pincha siz shu sambo bilan shug'ullanayotganini ko'rib, sizga yozishyaptiki, voy, UFC ga o'tasizmi, qachon o'tasiz? Isroil Madrimov javob bering deb siz javob bermayapsiz shu narsaga, endi bu yerda javob bering. Kutsa bo'ladimi? O'zi 2020-yil shunaqa tasodif, bilmadim, shunaqa voqealarga juda ham boy bo'ldi. Ajab emas, sizni ham shunaqa ko'rib qolsak, to'g'rimi? Birinchi navbatda baribir o'zimizni sohani professional ravishda shu cho'qqisiga ko'targandan keyin bu narsani o'ylash mumkin. Lekin hozirda biz
dzyudo va sambo har xil sportlar o'sha sport turlariga borganimizning sababi bu bizni har tomonlama yana ham rivojlanishimizga sabab bo'ladi. Chunki biz boks necha yil bo'ldi, masalan 12-13 yil bo'ldi boksdamiz. Bizni ishlamagan nima deydi, o'sha organizmlarimiz ishlasa keyingi mana shu bizni katta janglarda o'sha charchashimiz ehtimolini kamaytiradi. Shuning uchun ham hozirda mana shu sambolarga hozir masalan Bahodirjon, Murodjon Ahmadov hammamiz borib turib o'sha ishlamagan organizmlarimizni ishlatib o'sha charchatishga harakat qilyapmiz va keyinchalik o'sha charchamaslikka. Bu narsa albatta foyda. Har bitta sohadan ozgina shug'ullanib turish ham albatta insonga foyda olib keladi. Demak, qiyin ekanmi o'zi? O'zingiz sohangiz qiyinmi yoki bumi? To'g'risini ayting. Har bitta soha o'ziga yarasha qiyin. Masalan, biz ham boksda ancha vaqt yurib turib mana zudoga o'tdik. Zudo baribir ham qiyin va o'zini usullari bor, qiyin. Lekin men shu yoshligimdan baribir birinchi navbatda nimadan boshlaganman? Zudo sport turidan. Zudo milliy kurash, o'zimizda o'sha kurash tushib. O'shanga sal ozgina bo'lsa ham xabarimiz bor. O'sha kurash tushganimizda ham aytishdi, yo'q, senda baribir ozgina bo'lsa ham o'sha nima bor, kurashdan saboq bor ekan deb aytishyapti. Shuning uchun ham unaqacha qiynalganimiz yo'q judoda. Mayli bo'lmasa sizni vazn toifangizdagi umuman sportchilarni ham ko'rib turamiz sizga. Moslarini xo'pmi? Oldindan. Va Isroil aka hozir bilamiz. Bilamizki, endi yurtimizda shu koronavirus va shu Sardobadagi voqealar sababli ko'p xayriya ishlari ketyapti. Xayriya shu ko'p qo'ldan kelgancha yordam beryapti hamma. Va men o'zim bilasizmi, yoqtiraman kommentariylarni o'qib chiqishni, shunaqa postlarning ostida va bitta postga ko'zim tushdi, shu kommentariyga. Agar sizga hozir shu kommentariyni aytsam, masalan, siz qanday qabul qilasiz? Xafa bo'lmaysizmi? So'rasa bo'ladimi? Bilasizmi, shunday kommentariyni ko'rdimki, chet ellik sportchilarni ko'p ko'ryapmiz, shu mashhur futbolchilar har biri shu yurtiga qandaydir mablag' ajratib beryapti, shu qandaydir bir shifoxonalarga ma'lum miqdorda mablag' beryapti, lekin bizni sportchilarga payt kelganda vatani beradi, shu uy beradi, mashina beradi, lekin bizga shunaqa vaqt kelganda sportchilarning o'zlari qandaydir yordam ko'rsatishmaydi degan kommentariyga ko'zim tushdi. Lekin men o'ylaymanki, o'zimiz sportchilar qandaydir buni afishировать qilish kerak emas, to'g'rimi? Sizga bu masalaga qanday munosabatdasiz siz? Nima deb o'ylaysiz? Bu izoh o'rinlimi? O'zimizni o'zbekona bir maqol deymizmi, bir gap borku, shu o'ng qo'l berganingni chap qo'l bilmasinmi, o'shanaqa borku, o'shanga o'xshab endi bu narsani nima qilish ham to'g'ri kelmaydi. Iloji boricha biz mana qilgan nimamizni albatta shu Instagram sahifasiga ham qo'yamiz. Nimaga qo'yamiz bu narsani? Yosh avlod ko'rsin deb. Yosh avlod baribir bizga qaraydi, boshqa qiladi. O'sha uchun o'sha narsani o'rgansin deymiz. Endi nima deydi? Har bitta narsani internetga qo'yish ham to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Shu vaqt, hamma narsani vaqt soati bor deb bilaman va o'sha qilayotgan sadaqa yo ihsonlarni iloji boricha shu bilmasdan, hech kim bilmasdan berganingizni o'zi bir savobi katta bo'ladi. Shuning uchun ham nima deydi, xalqimizdan unaqa kommentariyalar qilmaslikni iltimos qilib qolamiz, chunki har bitta inson berayotgan narsasini o'zi biladi. Masalan, yon atrofga bildirishi shart emas deb bilaman. Demak, siz qilgan bo'lsangiz ham bildirmaysiz, aytmaysiz. Hozir ham aytmaysiz, to'g'rimi? Albatta, shu endi nima deydi, savob kamaymasin deymiz, xohlasa. Va bilasizmi, o'zingizga ko'p qanaqa savollar keladi, masalan? Endi ko'proq birga mashg'ulot qilaylik, yosh sportchilar bo'lsa, mani ustozim bo'ling yoki ota-onalar siz meni o'g'limni shogirdlikka oling, o'shanaqa savol nimalar bo'ladi? Savollar, murojaatlar yoki bo'lmasa men mana shunaqa yoshdaman, men chiqsam bo'ladimi, yo'qmi, shunaqa savollar ko'p keladi. Va Isroil aka, men shunaqa bir
nimaga ko'zim tushdi maqolaga, buni chet el telekanalining sayti yozgan. Demak, yozilganki, sizni o'sha murabbiyingiz Dias, to'g'rimi? AQShdagi Isroil Madrimov meni charchatib qo'yadi deb gapiribdi. O'zingiz hozir anglab yetdingizmi, nima uchun unaqa degan? Nima uchun sizni murabbiyingiz charchatib qo'yadi? Siz bilan ishlash qiyinmi murabbiyingizga u yoqda? Yo'q, bizni borganimizdan keyin murabbiyimiz o'sha o'zini texnikasini o'rgatdi. Keyinchalik o'sha texnikani biz mukammallashtirishga harakat qilyapmiz. O'sha uchun ham shu nima deydi, shu gapni aytib o'tgan. O'sha mashg'ulot jarayonlarida, jangda o'sha narsani biz ko'proq ishlatib, raqibimizni charchatyapmiz. Endi bu narsani aytib o'tish menimcha kerak emas deb bilaman, chunki yo'q, lekin siz adashdingiz Isroil aka. Nimaga? Uning uchun emas, boshqa narsa deb charchatayotgan ekansiz. Bu gap texnikada emas. Texnikada emasmi? Qanaqa? Yo'q, boshqa narsada. U yaxshi ma'noda charchatyapsiz siz murabbiyingizni, Diasni. Dias. Demak, aytganki, u lapani ushlab turganda siz juda ham qattiq urar ekansiz, yosh o'tib qolgan ekan va sizni zarbalaringizdan u inson charchab qolyapti ekan. Shu narsani aytib o'tyapmiz-da. Masalan, o'sha narsani bizga o'rgatyapti murabbiyimiz va bu narsani birinchi bo'lib o'sha raqibdan oldin murabbiy qabul qilib oladi bu narsani o'zida. Keyinchalik o'sha fikrlarni bildiradi. Va bilamizki, siz o'sha chet el saytlarida, umuman telekanallarda juda ham ko'p chiqadigan bo'lib qolgansiz va u yerda sizni juda ham bilasiz, iliq kutib olishadi. Ko'rganman, hatto u yerdagi jurnalistlar ham sizga qandaydir bir jahon yulduzi bilan muloqot qilgandek savollar berishadi va yoningizda yordamchingiz bor, doim javob berib turadi siz bilan birga. To'g'rimi? Albatta. Va Eddie Hearn ham siz haqingizda ko'p gapiradi. Nima uchun? Albatta, Eddie Hearn nimada hozir boks olamida eng katta promotorlardan bittasi va katta janglarni o'sha loyihalashtirib, rejalashtirib chiqaradigan, uyushtiradigan inson hozir. Va o'z haqingizda ko'p gapiradi. Bilamiz, Isroil Madrimovdan ham qandaydir bir darajasi yuqoriroq sportchilar bor u yerda, chet el juda ham ko'p, to'g'rimi? Juda ham ko'p mashhur bokschilar bor, lekin o'sha inson aynan sizga juda ham qanaqadir boshqacharoq e'tibor qiladi. Demak, sizda qanaqadir potensial ko'ryapti. Albatta, chunki u Eddie Hearn bizni hozirda o'sha bizda klub, Rossiyan klubi bor, World of Boxing, Mir Box'a. O'sha klubdagi a'zolarni ko'rib, juda katta nima deydi, o'sha yorqin yulduzlar chiqyapti degan fikrlarni bildirib o'tdi. Shu borada men haqimda ham shu gapni aytib o'tdi. Bundan juda xursandman, chunki dunyoning eng katta promotordan bu gaplarni eshitish albatta bu men uchun ham, meni o'sha komandamni va meni O'zbekiston xalqim uchun ham juda bir nima deydi, iliq taassurotlarni uyg'otdi desam adashmayman. Va shunaqa savol keldiki menga, Murodjon Ahmadaliyevning rekordini qachon uradi Isroil Madrimov, qachongacha yuradi deb yozishibdi. Endi bu narsa aytganimizdek boya aytib o'tdik-ku, biz nimani o'sha chaqiriqni chaqiryapmiz, lekin chempionlarda bu narsani qabul qilmaslik. O'shuning uchun endi xudo xolsa qabul qilib qolsa, iloji boricha rekordni yangilashga harakat qilamiz albatta. Tayyorsiz? Albatta, inshaalloh. Va hozir men savolni o'qib eshitiraman bitta. Juda ham yoqdi menga. Zarbangizni og'irligi necha kilogramm deb yozibdi bu yerda. Oybek Oyosevich degan Nikosdagi. Aniq hisoblab ko'rganimiz yo'q, lekin unaqa oddiy masalan bo'ladi-yu, farqlarda urib ko'ramiz, boshqa qilamiz. Oddiy misol boksingda ham nima bo'lgan, o'sha narsa hisoblab ko'rganmiz. Endi bu narsa haqiqiy emas baribir. Haqiqiy bo'lganda u boshqacharoq chiqadi. O'shuning uchun hali unaqa kuchli nimalarni ko'rmaganmiz, o'lchab. Demak, u aniq bir sonni ko'rsatib bera olmaydi u narsalar. Yo'q, bu narsa.
Va yana bir savol, bu gonorar haqida juda ham ko'p yozishibdi. Demak, sizni qancha mablag' orttirishingiz juda ham qiziq ekan insonlarga. Doim shu qiziq bo'lgan o'zi. Nimagadir Albatta. muxlislaringizga. Birinchi mavzu deymiz. Mavzu desa ham adashmaymiz. Endi gonorar borasida man hozirda o'sha professional boksni boshlaganimda o'zi 10 raundli jangdan boshlaganman. Xabaringiz bor. 10 raundli jangda va shu 10 raundli jangimga hammasi bo'lib o'sha 50 ming AQSh dollari yoziladi va undan masalan o'zimni menejerim, o'zimni promotorim, o'zimni murabbiyim hamma narsadan masalan qoladigan aytadigan bo'lsak 25 ming, 23 ming shunaqa atrofida qoladi o'zi. Demak, lekin aytib o'tish kerak, u yoqda AQShda yashashni o'zi ham juda ham qiyin. Bu mablag'ni yarmini shu yerda istiqomat qilish uchun, oziq-ovqat uchun, kiyim uchun, umuman yashash uchun kerak bo'ladi, to'g'rimi? Bu yer 25 ming AQSh dollar u yerda bunaqa katta mablag' emas desak bo'ladi. O'zingizni vitaminingiz bor, o'zingizni o'sha ovqatlanish nimasi bor. Borinki hammasiga masalan ketadi. Bu narsa masalan endi hisoblab o'tirish nima emas u, lekin ancha-muncha u ham ketib qoladi desak ham bo'ladi. Demak, agar sizni shunaqa juda ham mablag' qiziqtirganda, siz boshqa ish bilan shug'ullansangiz bo'lardi, to'g'rimi? Sizga juda ham ko'p mablag' deganda hozirda mablag' ham rol o'ynaydi, chunki men shu vaqtgacha professional boksga qadam qo'yishimdan oldin masalan bunaqa katta gonorar olmaganman. Hozir olganimdan keyin Allohga shukr, masalan oila a'zolarimga bir ozgina bo'lsa ham o'zimdan u narsa qilaman, masalan uyimni ta'mirlayman. Endi uyda to'g'risi masalan o'zim ishlaydigan faqat bitta o'zim. Ukalarim masalan student. Ularni o'qishi bor masalan. O'shanga qarab Alloh ham nima deydi, nasibamizni beryapti, Allohga shukr. Va aytib o'tish kerak, siz ko'pincha o'ylashadiki, sportchilarni hozirgi holatini ko'rib, oldin ham shunaqa bo'lgan, o'zi bilmadim, oldin qanaqa yashagan u sportchi, oldin sharoiti qanaqa bo'lgan, u narsa hech kimga qiziq emas. Hozirgi holatingiz hammani og'zida, hamma muhokama qiladi, lekin oldin eshitishimiz bo'yicha shu murabbiyingiz To'lqin Qilichovning akasi yordam bergan ekan katta sizlarga o'sha poytaxtga kelganingizda. Albatta bu murabbiyimiz ukalari futbolchi bo'lgan. Bilasiz, futbolchilar yaxshigina gonorar olardi va bizni o'sha Oybek Qilichov, To'lqin Qilichovning ukalari Arab Emirat klubida o'ynab kelishardi va o'sha yerdan o'ziga nima deydi, oladigan mablag'ini bizga ham o'sha sborga, musobaqamizga yoki yeb ichishimizga o'shandan bir murabbiyimiz bizni ta'minlab yurardi. Shu bizni ko'tarishimizga ham katta sabab o'sha Oybek Qilichov akamizni yordamlari juda ham katta va bunda To'lqin Qilichov murabbiyimiz bizni o'sha kollej davrida tugatganimizdan keyin, albatta bilasiz, kollej tugagandan keyin institutga kirgandan keyin hamma o'zini nima deydi, o'zini o'zi etlash kerak bo'ladi. U yerda shu tashab qo'ymasdan bizga o'z yashab turgan uyidan joy berib, o'zini nima deydi, o'sha uyga chaqirib, ovqatlantirib, o'shanaqa bizni ko'targan. Demak, shuning uchun ham To'lqin Qilichovga bo'lgan munosabatingiz boshqacha. Hamma shu shogirdlarda To'lqin Qilichovga bo'lgan munosabat boshqacha. So'ksa ham, ursa ham doim chidab, indamasdan aytganlarini qilib. Demak, u inson hissasi katta bugungi kuningizda. Va shunaqa savol keldi. Ustozni hurmat qilgan, baribir inshaalloh nima deydi, o'sha duolarni olgan inson kelajakda bir yaxshi o'rinlarga ko'tariladi. Va yana bir savol, juda ham ko'p kelgan bu savol, shuning uchun beraman sizga. Shohjahon Ergashev haqida fikringiz deb yozishibdi. Nima uchun shu ikkita sportchining munosabatiga juda ham qiziqadi insonlar va nima uchun unaqa qiziqish? Endi bilmadim, to'g'risi qanaqa qilib bu narsa darajaga yetganini. Endi muxlislarning o'zi shu
darajaga olib keldi deb o'ylayman. O'zlari bir-biriga raqib qilib o'shani ko'tarib yubordiman. Bizni nimamiz bo'yicha, lekin hamma o'zini yo'lida ketyapti. U hech qanaqa bir-biriga adovati yo boshqasi yo'q, chunki har bitta sportchi o'zini o'z yo'lida ketib O'zbekiston bayrog'ini ko'taryapti. Bu yerda hozir bir-biriga adovat degan narsa menimcha to'g'ri kelmaydi. Chunki ma'lum bir vaqt bor, o'sha ikkita sportchimiz masalan bitta yo'nalishda bo'lib turib, bittasi chempion, bittasi da'vogar bo'lsa, uni tushunsa bo'lardi. Bu yerda hozir hech kim hech qanaqa nima deydi, to'qnash kelmagan bir-biriga. O'sha nima bu narsaga katta ham ahamiyat bermaslik kerak deb bilaman. Demak, siz qaysidir bir o'zbekistonlik sportchi bilan to'qnash kelib qolishingiz uchun sizlar bir kamarga bir da'vogar bo'lib qolishingiz kerak. Shunaqa deb bilaman, chunki chempion bo'lmasdan oldin bir-biri bilan o'rin talash noo'rin deb bilaman. Chunki qachonki chempionlik darajasiga yetgandan keyin bu narsa muhokama qilsa bo'ladi. Chunki har bitta sportchi shuncha nima deydi, mehnatni qilib shu darajaga yetdi. Baribir chempion bo'lishni xohlaydi har bitta sportchi. Demak, lekin savolga javob bermadingiz. Fikringiz qanday? Fikrim qanaqa? Masalan, bizda ijobiy hech qanaqa adovat yoki boshqa narsa, o'sha Shahramni yoki Shohjahonni bir-biridan ustun qo'yish bu noo'rin deb bilaman. Ikkalasi ham yaxshi sportchi. Shuning uchun просто Shohjahon akamiz u o'sha bizda havaskor boksda kam yurib, o'sha professional boksga tezroq o'tib ketdi. O'sha sababli bu nimalar nima deydi, o'sha xabarlar tarqalib ketgan bo'lishi mumkin. Nimaga aloqada, nimaga unaqa deb chiqqan bo'lishi mumkin. Chunki biz o'sha Shahram, Hasanboy, Murodjon, Bahodir hammamiz yoshlikdan katta bo'lib, o'sha bitta nima deydi, bitta musobaqalarga chiqib kelyapmiz. O'shuning uchun shunaqa tuyulishi mumkin. Demak, hech qanaqa adovat yo'q, bu gaplar hammasi o'rinsiz. Va yozishibdiki, qaysi musobaqada ko'p vес tashigansiz deb yozishibdi. Qaysi musobaqada endi bu qaysi nimaga savolni nima qilsak bo'ladi? Professional boksdami yoki havaskor boksdami? Yozishmabdi lekin. Mayli. Umuman havaskorni ham professionalni ham qolganimiz. Havaskor boksda men o'sha oxirgi marta qachon 2015-yil Osiyo chempionatidan oldin o'sha vazn holatimiz tushirish holati bo'lgan, ko'p tashlab yuborganman. Shu yerda 79 kilogramdan 69 kilogramm vaznga ves tashlaganman. Albatta bu meni katta xatoyim bo'lgan va buni nima deydi, jazosini deymizmi, o'sha tortganmiz va keyinchalik boshqa vazn toifasiga o'tib, u yerda o'z nimamni, vaznimni topgan holatda yaxshi natijalarga erishishni boshladim va keyinchalik men professional boksda hozir juda ham ko'p vazn tashlaymiz, chunki u yerda 2 oy davomida biz dieta ushlagan holatda mashg'ulot jarayonlarini tinmasdan davom ettiramiz va o'sha jangga yaxshi formada boramiz. Shuncha masalan 10 kilo, 12 kilo vazn tashlashimizdan qat'iy nazar bu yerda bilinmaydi. Shunchalik vес tashlaganimiz. Va bir kun hisoblanadi bu yerda. Bir kundan keyin biz o'zimizni o'sha yetarli ozuqani olsak bo'ladi. Demak, yana bir savol kelgan, bu Isroillik hayotdagi maqsadi nima deb qo'yibdi? Rostdan ham chempion bo'lishmi? Endi chempion bo'lish albatta har bitta insonni xursand qiladi. Bunda birinchi navbatda xursand bo'ladigan insonlarimiz bu albatta ota-onamiz bo'ladi. Ota-ona qanchalik bizni erishgan yutug'imizga quvonsa, albatta bu yutuq ota-onamizning yutug'i bo'ladi birinchi navbatda. Shuning uchun har bitta sportchi birinchi navbatda o'zini ota-onasiga bag'ishlaydi deb o'ylayman g'alabasini.
Lekin siz oilangiz haqida ko'p gapirmaysiz, ommada bilamiz. Judayam bir judayam yopiq sportchisiz. Siz haqingizda bir qiziq qanaqadir bir ma'lumotlarni olish judayam qiyin, chunki siz judayam bilmadim. Bunaqa narsalar yo'q sizda. Nimagadir Isroil aka. Endi Har bir sportchida, har bir insonda men o'ylaymanki, ommaga yetmagan sirlari bo'ladi yoki muvaffaqiyatini sirlari bo'ladi hamma odamda. Men shug'ullanaman, men shunaqaman, men zo'r sportchiman degani bilan baribir ham uni qanaqadir bir nimadir yordam qilgan jihati bo'ladi kimdir tomonidan, lekin bu narsada ko'plar tan olmaydi, lekin kimdirda umuman bo'lmaydi. Siz qaysi toifaga kirasiz? endi bu holatda nima desak bo'ladi? Birinchi navbatda shu Alloh bizga bir o'sha nasiba taqdir qilganni o'ziga Allohga shukr qilamiz. Birinchi navbatda Alloh shu narsani bizga berdi. Bunga sababchilar albatta bo'ladi. Sababchilar o'sha birinchi navbatda ota-onamiz, keyinchalik murabbiylarimiz. O'sha uchun ko'p kishini hissasi katta bu yerda. Baribir ota-ona ko'p narsaga sababchi bo'ladi. Hozirda ham Demak, siz ota-onangiz yondan kimdir sizga yordam bermagan. Endi Yana bir savol bor. O'sha aytib o'tganimizdek, keyinchalik o'sha sportga kirib kelgandan keyin albatta o'sha murabbiylar ko'p narsaga sabab bo'ladi. Murabbiy albatta shu sizga juda yaqin bog'lanib qolsa, sizni iloji boricha shu yaxshi murabbiy bo'lsa, ko'tarishga qanaqa bo'lsa ham harakat qiladi-da. Demak, To'lqin Qilichev sizga bog'lanib qolgan, to'g'rimi? Ha. Va shunaqa savol bor, juda ham qiziq savol kelibdi. To'lqin Qilichevga qarshi chiqish bu nima deydi? Mumkin emas desak ham bo'ladi. Nima uchun? Endi har bitta qilayotgan ishini murabbiy albatta oldindan o'ylaydi. Ayniqsa bizni o'sha murabbiyimiz o'sha har bitta qilayotgan ishini oldindan o'ylab, to'g'ri keladimi, kelmaydimi, o'shanga qarab vaziyatga qarab ish tutadi. Chunki biz endi baribir hozirda yoshmiz, o'zimizdan kattani baribir hurmat qilgan holatda yana ham ustoz bo'lsa. Demak, agar qarshi chiqqan o'zi nimadir bo'lgan shunaqa vaziyat, yomon ham shu esida qolgan vaziyat qilmagan desam xato bo'ladi, chunki biz albatta hayotda hamma narsa bo'ladi, lekin shu paytda ham bizga nima deydi, o'sha narsani tushuntirib beradilar. Mana bunaqa narsa, mana bunaqa ish bo'lyapti. Mana bu joyda xato qilding. O'sha narsani keltirib bergandan keyin biz ishonch hosil qilamiz. Chunki har bitta sportchi xatosini o'zi tushunmaydi, atrofidagilar o'sha narsani yaqinlari insoni aytsa, nima deydi, o'sha narsani tushunadi. Shuning uchun ham bizga murabbiyimiz to'g'ri narsani to'g'ri aytadi, bunga to'g'ri tushunamiz ham. Yana bir qiziq savol bor bizda. Ko'p gapirish ham zararli odatmi? Nima deb o'ylaysiz? Chunki ba'zi hamkasblaringiz juda ko'p gapirishadi deb yozishibdi. Endi iloji boricha shu kam gap bo'lib. Yo, siz ayting, Isroil aka, siz shunaqa bekitmang, siz javob bering shunaqa, to'g'ri, ha, shunaqa deb. Endi men o'zimdan misol qilaman, albatta kam gapirib, shu aytganimdek ko'proq natijani ko'rsatgan yaxshiroq. Demak, siz ko'p gapirib nimasi o'zini prinsipi bor, o'zini shu gapirish nimasi bo'ladi. Kimdir ko'p gapiradi, kimdir kamroq gapiradi. O'shaning uchun. Sizcha Isroil aka, baribir hech kim haqida bir yomon gap gapirmaysiz. Sizdan hozir shu narsa eshitish juda ham qiyin. Umuman eshitib bo'lmaydi sizdan. Chunki siz hozir bu ko'p gapiradi, bu kam gapiradi demaysiz. Siz hammani yaxshi deysiz. Ha, hamma yaxshi, bo'ldi. Hammasi chiroyli, hammasi zo'r. Va mana bunaqa savol ham kelgan. O'zi trash talking o'zimizni dinimiz jihatdan to'g'ri narsami deb. Diniy jihatdan trash talking bu yaxshi narsami deb. Ma'qullanadimi bu narsa deb. Nimani tushunmadim. Trash talking ya'ni o'sha raqibingiz bilan gap talashish, uni haqoratlash, shu diniy jihatdan shu ma'qulmi umuman? Bu narsa to'g'ri kelmaydigan narsa bo'lsa kerak. Uni masalan birovni kamsitish yo bu narsa, bu albatta o'zimizning dinimizda u qoralangan narsa. Buni hamma biladi, menimcha. Shuning uchun iloji boricha
insoniylik nimasini saqlab qolish kerak. Demak, pulni ko'pi zarar, kami esa kami ham zarar bo'lishi mumkin. Nimaga? Masalan, har bitta inson mehnatiga yarasha o'sha o'zini yaxshi yashagisi keladi. Albatta shu qilgan mehnatiga yarasha olish kerak deb bilaman. Iloji boricha mehnat qilib, o'sha yaxshi yashashga harakat qilish kerak, mehnat qilgan holatda. Men bilasizmi, yana yozishdiki, jahli chiqqanda aqli ketadi deyishadi. Unda jahli chiqqan inson bokschini aqli yo'qmi deb qo'yibdi. Jahl o'sha jahlni jilovlagan inson menimcha shu o'zini boshqara olsa kerak deb bilaman. Chunki jahl chiqqanda aql ketishi bu nimada baribir insonni har birta insonda bor narsa. Lekin shu jahlni boshqarishlik bu dinimizda ham bor va o'sha boshqara olsangiz insoniylik tarafdan ham yaxshi ko'rinasiz. Siz o'zingizni shu bir insoniylik jihatdan tarbiyali, bir namunali inson deya olasizmi? O'zingiz haqingizda. Endi o'zim haqimda o'rnay olsa bo'ladimi? Iloji boricha harakat qilaman. Nima deydi? Harakat qilaman. Jahl chiqqanda ham o'sha iloji boricha nima qilishni baribir bo'ladi insonda, xatolar bo'ladi. O'sha jahl qilganda noo'rin harakatlar yoki noo'rin gaplar bo'lib qolishi mumkin, lekin o'sha narsani vaqtida to'g'rilay olish bu albatta insonga bir yana ham go'zallik beradi desam bo'ladi. Chunki qilgan xatoingizni bilib turib siz o'sha bo'lishi mumkin. Odamda g'urur degan narsa bor, g'urur yo'q qilishi mumkin. Bilib turibdi o'zini xatosini, lekin uzr so'rashga botinolmaydi. Shuning uchun iloji boricha xato qilgan joyda o'zini xatosini to'g'rilagan yaxshi deb bilaman. Siz o'zingiz xatolaringizni eng joyida katta xatoingiz nima? Endi xato har bitta nimada bo'ladi, aytganimdek, o'sha kimnidir ko'nglini ortib qo'yish bo'ladi ko'proq endi insonlarda. O'shuning uchun ko'nglini ortib qo'ysam tezroq kechirim so'rayman iloji boricha. Bo'lib turadi, albatta yaqin insonlar, o'rtoqlar yoki lekin bokschilar nafaqat ko'nglini, balki ba'zida jismoniy jihatdan ham ular og'ritib qo'yishadi. Siz har bir zarbadan keyin voy uzr jang qilasiz. Bu narsani voy uzr to'xta kechirdim. Ringdan keyin qilamiz albatta, ringdan keyin masalan rahmat aytgan holatda ko'ngil so'rab qo'yamiz. Endi baribir bu sohani kirib kelganimizdan keyin iloji boricha nima deydi, shu ringga kirgandan keyin ko'ngil bo'shlik qilish bo'lmaydi-da. Demak, juda ham ko'p savol, bu oddiy savol, lekin juda ham ko'p berishgan. Menimcha siz yoshligingiz haqida kam gapirgansiz intervyularda, bu necha yoshda kirib kelgan boksga deb. Mana yana 3-4 marta yo'q, undan ham ko'p marta kelibdi bu savol. Boks sportiga shu 5-6 sinflarimdan kirib kelganman. Bu 11-12 yoshlarim to'g'ri keladi. O'sha Xorazm viloyati Xiva shahrida sport maktab internatiga qabul qilinganman va shu yerda professional boks siraslovlarini o'rganib boshlaganman. Demak, mana kibrlanmay yurishingizga nima sabab? Nima sababdan siz kibrlanmay yurasiz degan savol kelibdi. Muhammad Ali 7742 nikosidagi insondan. Savol uchun rahmat. Endi kibr insonga bu yarashmaydigan narsa deb bilamiz. O'sha ko'p joyda bu kibr pand beradi albatta. Shuning uchun hali emas, o'zi inson qilgan narsaga kibrlanmasligi kerak. Chunki bu narsa insonga baribir to'g'ri kelmaydigan narsa deb hisoblaymiz. Qancha ko'tarilsa, qancha shu past bo'lishga harakat qilsa, uni o'sha hurmati, obro'si yana ham ko'tariladi. Shuning uchun past bo'lgan yaxshiroq. Demak, Olimpiya o'yinlari haqida ham juda ham ko'p savollar kelgan. Olimpiya o'yinlariga borishingiz kerak deb yozishdi. Siz shart ekan borishingiz Olimpiya o'yinlariga, bormasangiz bo'lmas ekan.
xudo xohlasa harakat qilamiz. Endi Olimpiada o'yinlari baribir har bitta sportchini orzu niyati yoshligidan, shuning uchun iloji boricha harakat qilamiz. Olimpiada o'yinlari hozir mana 1 yilga qoldirildi virus sababli. Endi shu iloji boricha o'z texnikamiz ustimizda ishlab, yana ham vaqt bor. Xudo xohlasa harakat qilamiz o'yinlarga chiqib O'zbekistonimizni, vatanimizni o'sha bayrog'ini ko'tarishga. Demak, juda ham ko'p savollar, ya'niki o'sha shogirdligiga oladimi mani, shogird qilib olsin yo o'rgatadimi deb yozishgan ko'plari. Siz o'zingizni shogird oladigan darajada professional deb o'ylaysizmi? Hozirda o'zimiz shogirdmiz hali, chunki qachonki o'sha sportchilik karyeramizni tugatgandan keyin, masalan, o'sha murabbiylik sohasiga qo'l ursakkina qabul qilishimiz mumkin. Chunki hozirda shogird tayyorlashga bizni kuchimiz ham yetmaydi. Bu borada hali bunaqa tajribamiz ham yo'q. Demak, siz hali shogird olishga tayyormisiz? Yo'q. Chirchiqda yashayapsizmi hozir va Amerikada tutadigan nomeringizni so'rashdi. Endi ko'pincha bu yerda shu adresingizni ham so'rashadi. Juda ham ko'p shunaqa savollar keladi. Bilmadim nimaga kerak yoki adresingizni olib insonlar boradimi uyingizga. Bilmadim. Lekin shunaqa savol kelganki, hozir Chirchiqdami yoki o'zini yurtidami deb. Hozirda biz Toshkent shahrida joylashganmiz hammamiz. Avval Chirchiqda yashardik. Hozirda Toshkentda o'sha mashg'ulot jarayonlarimiz ham, yashashimiz ham Toshkentda bo'lyapti. Lekin ota-onamiz, masalan, hammamizni o'z viloyatimizda turadi, oila a'zolari. Va Amerikada nomer ishlatmaymiz u yerda. O'sha kerak ham emas, chunki uyimizda o'sha internet Wi-Fi bor. Zalga boramiz, uyga kelamiz, u yerda telefonga hojat yo'q. Yana savol kelgan, bu Buka Boxing sahifasiga bu yoshligida qanaqa laqabi bo'lgan? Isroil Madrimovni yoshligida qanday chaqirishgan deb. Yoshligimda endi qanaqa laqabni o'zi bo'lmagan desak ham bo'ladi. Nimaga aldayapsiz Isroil aka? Bo'lgan ekan siz shunaqa laqabingiz bitta. Bizga aytishdi, shuni yozishdi. Do'stingiz yozdi. O'zimni Azroil deb chaqirardik deb yozishibdi. Hamma o'zi uchun laqab topib olgan bo'lishi mumkin. Masalan, u qanday bu narsa laqabni o'zi noto'g'ri narsa deb bilamiz-da, bunday olib qarasa. Siz o'zingiz buzib tashlagan bokschi bor-ku? U o'zini bilasizmi, qanaqa deydi? Laqabi nimaligini bilasizmi u bokschini? Qanaqa? Meva ekan uning laqabi. Meva? Qiziq ekan. O'zini banana powerdir ekan. Ya'ni banana ekan laqabi. Chunki uni yurtida banan juda ham qanaqadir juda ham sevimli iste'mol qiladigan o'sha frukt. Ya'ni nima edi o'zbekcha esimdan chiqib qoldi. Meva ekan, to'g'ri, meva. Shuning uchun u o'zini banana der ekan. Demak, siz agar u sizni chaqiringiz qabul qilsa, bananaga qarshi ringga chiqasiz. Va bilasizmi, yana bir inson bor, o'sha da'vogar. Siz shu inson bilan ham jang qilishingiz mumkin bo'ladi. Va u odam oldinroq hibsga olingan ekan. Siz o'z raqiblaringizni jangga chiqishdan oldin biografiyasini o'rganib chiqasizmi? Yoki siz faqat o'sha sport ringdagi o'zini tutishini o'rganasizmi? Sport jihatdan o'rganasizmi faqat? Yoki hayotiga ham qiziqasizmi? Iloji boricha shu sport tarafdan uni ham kamroq qarayman. O'sha murabbiylarim iloji boricha qaraydi va qanaqa taktikada ishlash kerakligini aytadi va shunga qarab o'sha mashg'ulot jarayonlarini o'tkazaman. Iloji boricha uni janglarini ham kamroq ko'raman va o'sha nimam bor, qanaqadir o'sha nima qilish kerak bo'ldi, o'sha narsani o'sha o'zimga singdirib olaman. Bo'ldi, o'shani ustida ishlab, keyinchalik shu ringda ko'rsatamiz bu narsani. Siz endi Isroil aka hozir ozgina
rejalaringiz haqida ko'p gaplashdik, aytdingiz, to'g'rimi? Tayyorgarlik bor deb. Lekin agar Olimpiya o'yinlariga tayyorgarlik ko'radigan bo'lsangiz, Olimpiya o'yinlariga aynan shu barcha vaqtingizni sarflaydigan bo'lsangiz, bu chaqiruv qabul bo'lsa, to'g'rimi? Amerikaga ketishingiz kerak bo'ladi, chunki u yerda ham tayyorlanish kerak. Bu qanaqa qilib siz ikkita narsaga qanaqa qilib ulgurasiz? Agar bu holat tasdiqlanadigan bo'lsa, albatta darhol uchib borib shu mashg'ulot jarayonlariga kirishib ketaman. Chunki bunaqa imkoniyat baribir kamdan kam bo'ladi. Bilasiz, boks tarixida kam jangda chempionlik jangiga chiqishni o'zi bir katta yutuq. Agar u yerda kamarni sohib bo'lsangiz, bu rekord o'rnatgan hisoblanasizda iloji boricha. Shuning uchun ham bunaqa imkoniyatlarni qo'ldan boy bermaslik kerak deb bilaman. Demak, siz hamma narsaga ulguraman deysiz. Inshaalloh harakat qilamiz. Allohga nima deydi, tavakkal qilgan holatda ishlarimizni qilaveramiz. Yana bir savol. Bu havaskor boksda sizni eng noqulay raqibingiz kim bo'lgan deb yozishibdi. Havaskor boksda endi raqiblar ko'p, noqulay, masalan, filippinlik bokschi bor hozirda, Marsial bor, filippinlik bokschi, o'sha noqulay. Keyin yana qozog'istonlik sportchimiz bor 75 kilogramda. O'sha sportchilar sal noqulaylik, qiyinchilik tug'izadi. Noqulay deganda siz nimani nazarda tutasiz? Noqulay degani o'zidan kuchli deganimi yoki noqulay deganda u bilan jang qilish qiyin deganimi? Siz nazaringizda bu nima noqulaylik degani? Noqulaylik deganda, masalan, sizning texnikangiz nima deydi? Unga masalan kimgadir yaxshi sizni taktikangiz o'tadi, lekin unga qiyin bo'ladi shu taktikani o'tkazishingiz va boshqa taktikada ishlashingizga ham to'g'ri kelishi mumkin. O'sha holatlarda qiyinchilik tug'izib qoladi. Va mana bu yerda ham bir qiziq savol keldi. Hozir mana kelajakda shu faoliyatingizni tugatguncha kimni mag'lub qilishni xohlaysiz deb yozibdi. Nima deydi, aynan bitta kishini aytish noo'rin bo'ladi va bu yerda iloji boricha shu o'z vazn toifasida eng yaxshi sportchilarni xohlardim shu yutib va o'z nomimni shu tarixda qoldirish degan bir insonda orzu niyat bo'ladi. O'shuning uchun baribir eng yaxshi sportchini yutsangiz, u nima deydi, o'zingiz ismingiz tarixda qoladi. Uchun kuchlilarni deb bilaman. Demak, sizda bir qanday bir inson yo'q. Agar kelajakda shunaqa odam chiqsa, siz uni ko'z ostingizga olasiz, keyin shu inson bilan jang qilishga kirishasiz, harakat qilasiz, to'g'rimi? Va yana eng ko'p kelgan savollardan biri bu: Isroil Madrimov qachon uylanadi, yoki sevgani bormi, yoki nimaga uylanmagan, yoki nimaga uylangan degan. Bunga javob bersangiz bo'ladi. Men nima deb javob beraman? Savolga siz menga aytmagansiz-ku. Siz o'zingiz shaxsiy hayotingizni hech kimga aytmaysiz. Endi shaxsiy hayot uylanish nimasida hozirda Olimpiadadan keyin deb bir esingizda bo'lsa nimada intervyu berdik, o'sha kanaliga borganda. Endi Olimpiada ham 1 yilga qoldirildi, cho'zildi, afsuski. Endi xudo xohlasa keyingi yilga rejalarimiz bor. O'sha albatta o'sha bokschi desak ham bo'ladi. O'sha uylanmaganlar, Bahodir Jalolov, Murodjon Ahmadaliyev, Shahram Giyasov, hammasi xudo xohlasa keyingi yilga menimcha o'ylayman uylansak kerak deyman, xudo xohlasa. Hozir ko'rgan bo'lsangiz, qizlar kirishni boshladi efirga. Xursandchilik smayliklarni yuborishyapti ko'p qizlar. Demak, uylanaman deganingiz uchun mana Olimpiya o'yinlari ham cho'zilib ketdi 1 yilga. Demak, hali vaqt emas degani emasmi bu?
Endi kim biladi, Allohdan hamma narsa. Masalan, bu yil ham bo'lib qolishi mumkin endi, lekin iloji boricha shu olimpiadadan keyin to'y o'tkazish orzu niyat bor, chunki bilasiz, agar olimpiada o'yinlarini yutib kelsangiz, keyin to'y qilsangiz, bu to'y ustiga to'y bo'ladi deb o'ylayman. Shuning uchun Va yana bir savol kelgan. Abdullayev, u o'g'il boladan kelibdi bu savol. Sevganingiz bormi degan. Sevganim yo'q. Demak, hozir qizlar efirga kirgan bo'lsa yozib olishi mumkin. Olimpiya o'yinlariga 1 yil bor. Hali sizlarda ham bir imkon bor qanaqadir. Isroil Madrimov hali bo'sh. Va maqsadingiz yo'lida biror marta bo'lsa ham ortga chekinganmisiz deb yozibdi Rahimova-da. Endi ortga chekinish iloji boricha chekinmaslik kerak. O'g'il bolaga bu to'g'ri kelmaydi desak ham bo'ladi. Har bitta inson ko'zlagan maqsadi sari intilish kerak. Qachonki maqsadiga erishsa, shunda uni nima deydi, mazasi shirin bo'ladi desak ham bo'ladi. O'sha maqsadni qilolganiga xursand bo'ladi inson. Agar qilolmasa, o'sha narsadan qaytsa, o'zini nima deydi, o'sha kayfiyatini tushiradi yoki o'sha o'ziga ishonishi pasayib ketishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha o'ziga ishongan holatda maqsad sari intilish kerak. Bunda albatta yondagi yon atrof insonlar ham ko'proq rol o'ynaydi, chunki yordam beradi. O'sha sen shu narsani qila olasan, bir ishonch bag'ishlab tursa, u yana ham o'ziga ishonishi ortadi. Menimcha siz atrofingizda juda ham sizga kerakli, sizga yaqin va sizga foydasi tegadigan insonlar yig'ilgan atrofingizda. Albatta, chunki bilasiz, biz ko'pdan beri o'sha Murodjon Ahmadov, Elnur Abdurahimov, Anvar Turapov, Bahodir Jalolov, Akmal Hasanov hammamiz bitta joyda yotib, katta bo'lib, o'sha nima deydi, kunimizni ko'proq o'sha 8-9 yildan beri birgamiz. 10 yil desak ham bo'ladi. Shuning uchun bir-birimizni ancha bilamiz va holatlar bo'lgan, o'sha kimnidir natijalari pasayib ketgan bo'lsa, kimdadir yomon holatlar bo'lgan bo'lsa, bir-birimizga o'sha dalda bo'lib turganmiz. Va Olimpiya o'yinlariga 75 kilogramm vazn toifasida ketish niyatingiz bormi yoki vazn toifangizni o'zgartirasizmi? Yo'q, albatta, o'sha 75 kilogramm men o'ylayman, chunki o'sha 3 yil davomida bu vazn toifasida qatnashishni boshlagan bo'lsam, o'sha shu kungacha shu vazn toifasiga moslashdim va raqiblarimni ham bilaman. Ular ham meni bilishadi. Shuning uchun men o'ylayman, shu vazn toifasi yaxshiroq. O'zimni yaxshi his qilaman shu vaznda. Va nima uchun Qudratullo Abduqahhorov bilan zalga birga bormaysiz va aloqangiz yo'qqa o'xshaydi deb yozishibdi. Qudratullo Abduqahhorov u boshqa klubda boks faoliyatini olib borayotgani uchun u bilan bizni nimamiz hozirda alohida mashg'ulot jarayonlarimiz, lekin shu vaqtgacha nima desak bo'ladi, qiziq ma'lumotlardan bittasi, Qudratullo Abduqahhorov masalan kollejimizda bizdan bitta kurs oldinda o'qigan va bitkazgandan keyin bizga tarbiyachi bo'lib turib ishga kirib bizni tarbiyachimiz bo'lgan. Yo'q, ham do'stingiz, ham tarbiyachingiz. Orangizda yana bir shunaqa bokschi bor. U ham orangizda siz bilan birga mashq qilgan, to'g'rimi? Va hozir murabbiylik faoliyatini boshladi. Akmal aka. Akmal Hasanov va Alimardon Dostonov bor. Bu ham ikkalasi ham birga katta bo'lib o'sha musobaqalarga chiqqanmiz. Hozirda murabbiylik faoliyatini olib borishyapti, lekin ulardan nima deydi, hozirda ancha shogirdlari chempionlik darajasiga yetdi. Va Murodjon Ahmadaliyev haqida nima deya olasiz? Uni qanday baholaysiz deb yozishibdi. Murodjon Ahmadaliyev sportchi hisobidan oladigan bo'lsak, juda ham maqsad sari
mehnat qiladi ancha va buni natijasini mana ko'rib turibsiz. Dunyo tarixiga kirdi. O'zbekiston tarixi va dunyo tarixiga kirgan holatda ikkita kamarni sohibiga aylandi. Albatta har bitta sportchi bunga havas bilan qaraydi va bu inson bizni do'stimiz ekanligidan ham juda xursandmiz. Insoniylik jihatidan ham u iloji boricha nima deydi, insonni o'ziga o'sha yashirmasdan har bitta gapini aytadi. O'sha to'g'ri bo'lsa to'g'ri deydi, noto'g'ri bo'lsa noto'g'ri deydi. Iloji boricha biz ham nima deydi, Murodjonni bitta nimasi bor, bilasiz, sal o'yinqaroq sho'x bolalarga o'xshaydi. Shuning uchun ham biz uni sal ushlab turgan holatda tergab turamiz. Murodjon Ahmadaliyevni ushlab turish kerakmi? Albatta. Va yozishdiki, attraksionlarga boshqa bormayapsizmi? O'tgan yilgi videoingiz juda ham ommalashib ketgan. Demak, o'sha attraksionda o'sha narsada Murodjon Ahmadaliyev juda katta rol o'ynagan desak bo'ladi. Mani aldab shular nimaga attraksionga chiqarib yuborgan. O'shandan beri tavba qilib hech qachon endi chiqmasam kerak deb o'tiribman shu nimaga. Demak, orangizda agar bir qandaydir fikrlar chiqsa, qizuv, demak, u Murodjon Ahmadaliyevdan chiqqan bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Demak, Isroil o'zi kim deb yozibdi. Siz o'zingizni kim deya olasiz? Siz kimsiz, Isroil aka? 3 ta so'z bilan ta'riflang o'zingizni. 3 ta so'z qanday, masalan, inson bo'ldi, boshqa nima? Oddiy insonmiz hammamiz. Inson Allohning bandasi hammasi. U qanaqa nima qilish mumkin? Masalan, ota-onamizni farzandimiz bo'ldi. Qanaqa nima? Boshqa narsa aytish nima kerak? Kim o'zi degan savolga. Sportchimiz bo'ldi. Sportchisiz, insonsiz, oddiy bo'ldi. Mana juda ham kamtar inson Isroil aka, sizlar bunaqa savollarga bir javob bermaydilar. Va necha yoshgacha faoliyat yuritmoqchisiz degan savol juda ham ko'p kelgan. Endi hozirda 25 yoshdaman. Xudo xolasa hali ishimiz ko'p. Endi shu 30 yoshlargacha ham o'ylayman, shu sportchilik faoliyatimizni olib borsak, yaxshi bo'lsa kerak deb o'ylayman inshaalloh. Endi bu o'zimni taxminim, agarda buni hali hayot ko'rsatadi, agar yaxshi bo'lsa, undan ham keyin davom ettirish mumkin. Demak, yana bu yerda savollar juda ham ko'p, lekin vaqt chegaralangan. Instagramda 1 soatdan oshyapti hozir. Siz Isroil aka, qaysi savollar sizga ko'proq yoqdi, qaysi savol sizda qoldi? Shuni menga aytsangiz, men ana shu savolni topib, o'sha savol egasini belgilab qo'yaman. Savollarning ichidami? Nimani aytsak endi bu yerda ko'p, to'g'rimi? Mablag'ni kim nima tomonidan aytilganini so'rasak. Mablag'. Demak, hozir gonoraringiz qancha deb yozishdi? Gonorar qancha hozir Isroil Madrimov degan savolni ham ko'rdim bu yerda. Lekin o'tib ketdik. To'xtatmadim. Boshqa narsa haqida gapirayotgandingiz. U savol hozir o'qib beraman kimdan kelgan. Siz bu odamni taniysiz? Farruh Muhiddinov degan inson yozgan. Gonorar haqida. Demak, albatta, chunki ko'proq yoqdi. Nima deydi, hayotiy desak ham bo'ladi, chunki hozir Instagram o'zi sahifasida gaplashayotgan gaplarimiz hammasi hayotiy hisoblanadi va bu yerda yashirish degan narsani menimcha kerak yo'q bu narsada, chunki ko'p kishi bu narsani yashirishga harakat qiladi. Endi men harakat qilmayman, chunki Alloh bergan narsani aytishga haqqim bor. Chunki bu narsaga biz mehnat qilib shuncha yil erishdik, Allohga shukr. Bemalol aytsam bo'ladi bu narsani. Shuning uchun nima deydi, shu bergan savolga
nima deydi, отметить qilib qo'ysak ham bo'ladi. Hop. Mana To'lqin Qilichev assalomu alaykum yozyaptilar. Qachon qaytasan? Savol senga. Toshkentga qachon qaytasan deb yozibdilar. Assalomu alaykum To'lqin aka. Quloqlari qizib kirgan bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Endi Toshkentga qaytish hozircha yo'q, chunki ota-onani yonidamiz. Ketgimiz ham kelmayapti. Endi qachon nima bo'lsa, zbor boshlanadigan bo'lsa qaytamiz. Endi ro'za tugashini kutyapmiz. Baribir menimcha ro'zadan keyin qaytsak kerak, xudo xolasa, Toshkentga. Demak, hozir To'lqin akadan gap eshitmasangiz bo'ldi chiqqan keyin efirdan shu gapingiz uchun. Va oxirgi mana shu yerda ko'p savol kelyapti. Oxirgi 3 ta savolga javob beramiz, xo'pmi? Chunki juda ham ko'p inson ko'rdi sizni. Bo'ldi. Hozir mana shu yerda bitta nima qilaylik? Bizni qarab yuradigan menejerimiz u yerdagi yozdilar. Nimamiz bor, Alik degan. Alik, assalomu alaykum, brat. Как дела? Demak, ulardan so'raysiz. Вы можете сейчас, Алик, задать вопросы Исраилу Мадримову, потому что у нас сейчас заканчивается эфир, у нас последних 3 вопроса. Мы прочитаем ему, зачитаем, мы ответим. Поэтому, если вы хотите что-то задать, вы можете свой вопрос сюда написать. Demak, yana savol agar bo'lsa, 3 ta savolga javob beramiz. Siz o'zingiz o'qing, Isroil aka. O'zingiz tanlab. Savollar juda ham ko'p endi. Mana oxirgi Canelo bilan jang qilarmidingiz deb yozibdi. Endi 0949. Canelo bilan jang bo'lsa, albatta hech kim yo'q demasa kerak, chunki agar inson yutqizgan taqdirda ham o'ziga katta tajriba, o'zi uchun bir sahifa ochgan bo'ladi, masalan. Bu hozirda aytadigan bo'lsak, boks tarixida eng katta nomga ega bokschi hisoblanadi. Buning uchun bu bokschi bilan tushish albatta sharaf desak ham bo'ladi. Demak, To'lqin aka yana yozibdilar. Mayli, To'lqin aka siz bilan keyin gaplashamiz. Va Rayan Garsiyaga qarshi chiqishga, Rayan Garsiya bilan jang qilishga tayyormisiz deb yozishibdi. Rayan Garsiya mendan past vesda tushadi. Buning vesida bizda Elnur Abdurayimov bor. Demak, oxirgi savol. O'zingiz tanlang, mana. Alik. Savolidan. Alik пишет, вот, Алик, вот, как мы планируем, вот, Розарио, иншаллах, если как договоримся, будет бой, иншаллах. Ждем. Inshaalloh. Yana bir juda ham qiziq savol, men esimdan chiqib qolibdi sizga berish. Bilasizmi, Isroil aka? Sizda mana yozibdiki, siz Golovkinga o'xshashingizni bilasizmi? Chet elda ko'pchilik sizni aka-uka deb o'ylaydi deb yozishibdi. Endi ko'p kishi hozir boksning ichida yurgan kishilar ko'proq shu Gennadiy Golovkinga o'xshatishadi. Bundan men nima deydi, juda ham xursandman, chunki shunaqa tarixiy inson, bundan ko'p narsani o'rgansak bo'ladi insoniylik va sportchilik tarafdan, chunki juda ham menga ma'qul keladi uni o'sha ringdagi holat va ringdan tashqarida chiqadigan. Shuning uchun albatta bundan men xursand bo'laman. Demak, agar Isroil aka yana bir savolga javob bermoqchi bo'lsangiz, shu yerda o'qib berishingiz mumkin. Hali o'chmadi, o'chguncha Instagram. Nima bo'lishi mumkin bu yerda? Demak, juda ham ko'p savollar mana Shohjahon haqida gapiring. Shohjahon o'zimiz bularga javob berdingiz. Demak, boshqa. Hammasiga javob beribmiz. Olimpiadaga borasizmi? Inshaalloh harakat qilyapmiz. Shohjahon, fikringiz? Sochingizni qachon oldirasiz deb 2-marta yozdi. Sochnimi? Endi bilmadim. Sochni qanaqa oldi? Kalga oldirishmi?
demak kalga oldirmay qo'ya qoling, chunki hozir salonlar ish boshladi bizda yurtimizda. Вот Алик yazdı. Вчера Дазон назвал Израиль лучшим проспектами будущим pound for pound. Men bundan juda xursandmiz. Xudo xolasa endi bunaqa nimalarga nima deydi, munosib bo'lishga harakat qilgan holatda shu yerda yana o'zimiz uchun yangi sahifani ochishga harakat qilamiz. Inshaalloh. Alek, xudo inshaalloh постараемся, чтобы быть лучшим. Va bu yerda To'lqin Qilichev yozdi, siz haqingizda Dazn demak material tayyorlamoqchi ekanmi? Dazn televideniyasi bilasiz, hozir jahonda eng mashhur nimalardan hisoblanadi, kanallardan. O'sha kanallardan o'sha mani janglarimni nima deydi, sahifasiga qo'ygan. Bu narsa kamdan kam bo'ladi. O'shuning uchun hozirda nima deydi, klubimiz ham xursand, o'zimiz ham xursandmiz bu narsani o'sha kanaldan namoyish etilganiga. Tayyor bo'libdi. Demak, Daznda ko'rsa bo'ladi. Siz o'sha silkasini o'z sahifangizga joylang, xo'pmi? Chunki muxlislaringiz kirib ko'rish imkoniga ega bo'ladi. Demak, bizda vaqt o'tdi, juda ham uzun intervyu bo'ldi. O'ylaymizki, bir hamma savollarga javob bermagan bo'lsangiz ham ko'piga javob berdik. To'g'rimi? Albatta. Va agar yana ko'p savollar bo'ladigan bo'lsa, yana bir efirni sizga bag'ishlaymiz, to'g'rimi? Va endi shu muxlislarimizga aytar gaplaringizni va shu bilan tugatamiz. Birinchi navbatda hammani shu aytib o'tgandek, ro'za Ramazon oyi muborak bo'lsin, ro'zalaringiz qabul bo'lsin deymiz. Nimaiki o'ylagan niyatlaringiz bo'lsa amalga oshsin. Va hozirda shu gaplashgan hamma muxlislarimizga kattakon rahmat efirda bo'lganlari uchun. Va biz sportchilarni har doim qo'llab-quvvatlab duo qilib turinglar. Xudo xolasa biz ham sizlarning ishonchlaringizni oqlagan holatda, nima deydi, o'sha katta ringlarda sizlarga chiroyli g'alabalarni taqdim qilishga harakat qilamiz. Sizga ham rahmat Hilola. Juda mazmunli. Rahmat, chiroyli sizga ham. Mana ko'rdingizmi? Aloqa yaxshi bo'ldi, uzilmadi, demak. Hammasi yaxshi bo'ldi. Hammasi yaxshi, xursandman. Omad siz tarafda. Demoqchi edim. Mayli, chiroyli, sizga katta rahmat, barchaga rahmat va keyingi sahifalarni ham, keyingi sonlarni kuzatib borishingiz mumkin. Bu Fighter Stock sahifasi bo'ldi. Buka Boxing kompaniyasi tomonidan tashkil etilgan. Barchaga rahmat. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'ling. Siz bilan hali gaplashamiz, chiroyli. Bo'ldi. Kutaman.